Hammaga salom, man Ibragim. Bugungi videoda dangasalikni nihoyat yengib, o'zingiz nazorat qila oladigan intizomli hayot qurish haqida gaplashamiz. Bu oddiy motivatsion video emas, balkim amaliy qo'llanma. Videoni uchta qismga bo'lganman. Birinchi qismda sizni yashirincha ravishda dangasa qilib qo'yadigan uchta odat haqida gaplashamiz. Ikkinchi qismda mani o'zim shu odatlarning ichida qanaqa yashaganligimni va o'sha odatlarni qanaqa qilib yengganligimni aytib beraman. Oxirgi qismda esa miyangizdagi tartibsizlikni to'liq tozalab, hayotingizni nazorat qilishingizga yordam beradigan 7 bosqichli tizim o'rgataman. Aynan mana shu tizim bir paytlar o'zimga quyidagi narsalarga erishishga yordam bergan. Birinchisi, IELTSga tayyorlanayotgan vaqtimda 7 oy ichida noldan har kuni 14 soatlab shug'ullanib, birinchi urinishdayoq IELTS 8 olishimga, ikkinchisi, hech kimni yordamisiz Telegram blogni noldan boshlab, hozirgi kunga kelib uni 80 mingta obunachiga chiqarishimga, uchinchisi, molday semirib ketgan vaqtimda zalni boshlab, sog'lom tana qurib, 10 kilo вес tashlashimga, 8 ta talaba bilan ikki xonali kvartirada ijarada tiqilib yashashdan o'sha hozirgi paytda o'zimni ikkita shaxsiy kvartiram shahar qoq markazida bo'lishligiga va oxirgisi, kitobdan nafratlanadigan insondan yiliga 40-50 ta kitob o'qiydigan Ibragimga aylantirgan. Shu uchun bu videoni faqat telefonda emas, balkim ruchka, daftar bilan ko'ring, chunki aytadiganlarimni amalda qo'llaydigan bo'lsangiz, siz ko'radigan eng oxirgi motivatsion video shu bo'lishligi mumkin. Qani, ketdik. To'g'risini aytaman sizlarga, bir paytlar man o'zim bilgan eng dangasa odam bo'lganman. Kech uyg'onishim bu birinchi masala bo'lgan. Ikkinchi, undanda jiddiyrog'i esa uyg'onishim bilanoq nima qilardim? To'ppa to'g'ri telefonni qo'limga olardimda, hozir atigi 5 minutga deb o'zimni aldardim. Shu bilan 1-2 soat ham kirar joyiga tekis kirib ketardi. O'zi bilan birgalikda kayfiyatni ham olib ketardi. Rosa va'daboz bo'lganman. Go'zaldan go'zal va'dalar berib tashlardim. Keyingi safar boshqacha bo'ladi. Dushanba kelsin, o'zgaraman. Вот birinchi число da birortanglar mani tanimay qolasizlar deb o'zimni aldardim. И shu payt bir o'ylanib qoldimda. Axir mana xohlayapman o'zgarishni. Men kitob o'qiyapman, video ko'ryapman, ne o'zgarmayapman hali deb o'ylanib qoldim. И bilsam, dangasalik bu faqat muammoimni uchi, aysbergga uchi ekan. Uni tagida esa ancha jiddiy masala yotardi. Masala nomi xulqni o'zgartirish. Hozir batafsil tushuntirib beraman. Mana ingliz tili bor, ingliz tili bu ko'nikma. Hech kim onani qornidan ingliz tilini bilib tug'ilmaydi. 1-2 yil vaqt ketadi o'rganishingizga. O'quv markaziga borasiz, repetitorga borasiz, so'ng mana shu tilda gapirib ketishni boshlaysiz, to'g'rimi? Ya'ni bu ko'nikma. Xulqni o'zgartirish ham bu ko'nikma ekan. Ya'ni hech kim onani qornidan intizomli, дисциплинированный bo'lib tug'ilmaydi. Bu narsani siz o'zingiz o'zingizga o'rgatar ekansiz. Xuddi ingliz tilidek alifbodan boshlaysiz, keyin sekin sekin ko'tarilib ketaverasiz. C1, C2 darajada. Xulq atvorni o'zgartirish ham xuddi shunaqa. Ha, o'quv markazida yo'q, ha, repetitorlar yo'q bu narsani o'rgatadigan. Lekin sizda o'zingiz va vaqt bor. Endi mana shu haqiqatni tushunganimda man bildimki, istalgan natija aynan mana shu narsaga kelib taqaladi. Harakatni o'zgartirishni bilish, pul, o'qish, ish, muvaffaqiyat farqi yo'q. Hammasi xulq atvorni o'zgartirish ko'nikmasiga kelib taqaladi. Lekin o'sha paytda menga xulq atvorimni o'zgartirishga xalal bergan 3 ta odat bor edi. Birinchisi, tongni o'zimni hayotim bilan emas, boshqalarning hayoti bilan boshlash. Telefonni qo'lga olardimda, Instagram, Telegramni ochardim. Qarabsizki, kimdir Dubayda, kimdir yangi uy olgan, kimdir kimgadir mashina sovg'a qildi, ya'ni kimdir to'yi bo'lyapti, kimdir Antarktidaga ko'chib ketdi, ayiqlar bilan birga yashashga. Va bu narsalarni ko'rib miya nima deydi? Voy, vo, san endi uyg'onding, qara odamlar qancha g'alabaga erishibdi. Yotaver mana shunaqa sasib, luzerdek degan reaksiya qiladi. Bu bor gap bo'lgan aynan mani holatimda. Ikkinchi zararli odat rejani ish deb o'ylash. Bilmayman, mana bu holat kimdadir yana bo'lganmi yoki yo'qmi, kommentda yozib yuboringlar, если что. Lekin menda nima bo'lardi? Hayotimni o'zgartirishga qaror qildimmi? Albatta yangi bloknot sotib olishim kerak, hamma narsani birinchi varaqdan boshlashim kerak. U yerga chiroyli qilib ismimni yozardim, Ibragim Mansurov, flomasterlar bilan, rangli ruchkalar bilan imzolar qo'yardim. Millionta ishlarni ro'yxatini tuzardim. O'ylardimki, mana hayot o'zgarishi boshladi degan bir hissiyot chulg'ab olaverardi. И bu aldamchi hissiyot. Albatta, hayot hech qanaqasiga o'zgarmasdi, hamma narsa o'sha qog'ozda qolib ketardi. Chunki man rejani всё, уже ish qilib bo'ldim deb qabul qilganman. Uchinchi mana shunaqa yomon odatim motivatsiyani kutish bo'lgan. Man o'ylaganman, hozir xonamni eshigini ochib, gursillab bitta motivatsiya degan tog'a kelarlarda, hamma ishlarimni besh qilib ketarlar deb o'ylaganman. Yoki mana biror bir ish qilishim kerak, lekin motivatsiya yo'q deb his qilganman. Kayfiyatim yo'q, quyosh boshqacha porlayapti, vibe his qilmayapman, havo sovib ketdi, asalari g'o'ng'illamayapti, qushlar sayramayapti, shuning uchun man bugun ishlamayman deb turib olardim. Xuddiki motivatsiya bu bir bor narsadek. Да, albatta bor, to'ppa to'g'ri, lekin unda uzoqqa ketib bo'lmaydi. Motivatsiya ham, kayfiyat ham, vibe ham qachon keladi? Harakatdan keyin. Bu narsani kech tushunganman. Xullas, mana shu uchta zararli odatimni sindirish uchun keyinchalik yetti bosqichli tizim qo'llaganman. Hozir sizlar bilan o'sha yetti bosqichli tizimni nihoyat ko'rib chiqamiz. Birinchi muhim bosqich bu miyani tozalash, прошивка berib yuborish. Bilasizmi, miyani charchatadigan eng jiddiy omillardan bittasi bu bajarilmagan ishlarni yig'ilib yotishi. Aynan mana shu narsa juda yam miyani toliqtiradi. Hozir sizni vazifangiz bitta qog'oz olib, qolib ketayotgan barcha ishlaringizni qog'ozga tushirish. Qarzlar, ishdagi kamchiliklar, o'qishdagi qanaqadir to'ldirilmay qolgan joylar, uydagi qanaqadir qolib ketayotgan majburiyatlar, boshqa vazifalaringiz, nimani qilishim kerak deb miya oxirgi paytlarda o'ylab yuribdi. Shularni hammasini qog'ozga tushiring. Chunki miyadagi tartibsizlikni siz miyadan chiqarmaskansiz, u miya o'zini o'zi tozalab qo'ymaydi. Shu uchun ham бардак bo'lsa ham, прям yozib tashlavering qog'ozga. Unaqa bizga tartibli yozishingiz shart emas. Asosiysi mana shu ko'z o'ngingizda bo'lsin, nimalarni o'zi miyangiz oxirgi paytlarda o'ylab yurganligi, va shunda miya ozgina bo'lsa ham yengillik his qiladi. Chunki endi "Ha, bo'ldi, endi ularni ja yodimda tutishim shart emas shuncha ishlarni, mana endi qog'ozda paydo bo'ldi", deb ancha o'zini yengil his qiladi miya. Shuning uchun hoziroq videoni pauzaga qo'yingda, barcha qolib ketayotgan ishlaringizni yozing, ikir chikir ishlargacha. Примерно 50 ta punkt paydo bo'lishi kerak sizda yoki agar manga o'xshab hamisha orqaga surib yuradiganlardan bo'lsangiz, 300 ta punkt ham bo'lishligi mumkin. Ikkinchi bosqich: uch ustun qoidasi. Boyagi vazifalaringizni ana endi uchta ustunga bo'lasiz. Birinchi ustun shoshilinch ustuni, ya'ni bu yoqga siz yonib turgan vazifalarni yozishingiz kerak. Shu hafta bajarmasangiz muammo bo'ladigan vazifalar bo'ladiyu, aynan o'shalarni birinchi ustunga kiritasiz. Ikkinchi ustun bu muhim ustuni. U yoqga hayotingizni o'zgartiradigan barcha xatti harakatlarni yozishingiz kerak, vazifalarni, misol uchun, o'sha 1000 ta lug'at yodlashi va hokazo. Va oxirgi ustun ixtiyoriy. Deylik, mana hozir kuz, botanika bog'iga borish kerak, chunki u yerda hamma joy gullab yotibdi. Mana shunaqa kabi ixtiyoriy vazifalarni yozishingiz kerak bo'lar ekan. Ana endi keyingi qiladiganingiz mana shunaqa. Bizda ixtiyoriy vazifachalar rosa ko'p bo'ladida. Biz orzu havasli insonlarmiz, hamma narsani qilib ko'rgimiz keladi. Mana shunaqa ixtiyoriy vazifalarni 50%ini o'chirib tashlang прям hozir o'zida. Miya bo'ldi, o'shandan ko'ngili o'zsin: "Mayli, shu kuz botanika bog'iga bormasam ham o'lib qolmayman, keyingi yil boraman. Hozir esa manda boshqacha maqsad: shu dangasaligimni yengishim kerak, IELTSimni o'qishim kerak, blogimni boshlashim kerak" va hokazo deb fokusingizni bitta joyga yo'naltirishingiz kerak. Va aynan mana shu narsa bizni uchinchi bosqichga olib keladi: bitta yo'nalishni tanlash, ya'ni boya aytganimdek, fokus. Ishoning, bizani miyamiz multitaskingni yomon ko'radi, ya'ni hamma narsani baravariga olib ketolmaydi. Даже siz aytsangiz ham, agar mana IELTS, blog, sog'lom turmush tarzi, sport, biznes, hammasini baravariga olib ketasan, "Manga farqi yo'q" desangiz miyaga, miya ham aytadi: "Manga ham ochig'i farqi yo'q, o'sha birortasini qilmayman", deydida, sizni dangasalikka, depressiya, apatiyaga olib kirib ketadi miya. Lekin siz unga aytsangiz: "Miya, вот manga mana shu bitta donagina ish qilib bergin, mana bir oy vaqting bor, mana shu fokus mana shunda bo'ladi", deb ayting miyaga, "A, mayli, endi shuni eplamasam вообще bo'lmaydida, endi aniq eplab beraman, xo'jayin", deb sizga murojaat qiladi aniq. Endi bu degani boshqa narsalarni qolib ketish kerak degani emas, lekin fokus aynan butun oy davomida sizda bitta narsada bo'lishi kerak, bitta yo'nalishda. Shuning uchun обязательно tanlang, nima yo'nalishga bu safar fokus qaratmoqchisiz: IELTSgami, bloggami, sportgami va hokazo. To'rtinchi bosqich: haftalik mikro reja. Kalendarni ochasiz va boyagi bitta ustuvor vazifa tanladingizu, bu lug'at yodlash bo'lishligi mumkin, bu blogga postlar yozish bo'lishligi mumkin, umuman farqi yo'q, sport balkim. Вот aynan mana shu ustuvor vazifangizni endi kalendarga kiritasiz. Deylik, mana 7 kunlik mikro rejada dushanba kuni man lug'at bilan ertalab 9dan 11gacha shug'ullanaman, seshanba kuni 8dan 10gacha. Mana shunaqa qilib aniq tiniq vaqtlarni yozib chiqing. Mukammal bo'lishi shart emas bu mana shu 7 kunlik mikro rejani, lekin просто miyangiz bilishi shart aynan kunni qaysi qismida mana shu ustuvor vazifa bilan shug'ullanishligini. Shuning uchun обязательно hoziroq kalendaringizga kiriting. Ishoning, kalendarga va vaqtga kiritilmagan rejalar hech qachon amalga oshmaydi. 2 oydan beri botanika bog'iga boraman, chunki u yoq hozir kuzda go'zal bo'lyotibdi deb yuribman, lekin mana shu kalendarimni ochib bir vaqtni belgilamadim man mana shu paytda boraman deb. Shuning uchun hali beri borganim yo'q и hali beri bormasam kerak, agar kalendarni ochib rejani kiritmasam. Shuning uchun обязательно vaqtini belgilashingiz shart. Beshinchi bosqich: dalil yaratish. Har kuni natijangizni belgilab borishingiz kerak. Ya'ni mana IELTS bilan dushanba kuni shug'ullanish reja qilgandingiz, shug'ullandingizmi? Shug'ullangan bo'lsangiz, галочка, shug'ullanmagan bo'lsangiz, x. Va shunaqa qilib siz dalil yaratib borishingiz kerak. Chunki bilasizmi, mana o'sha sport deymizmi, IELTS deymizmi, blog deymizmi, miyaga bu narsalarni qizig'i yo'q. IELTS sizga kerak, sport sizga kerak. Miya ularsiz ham tirik qolaveradi. Miyaga bilasizlarmi nima kerak? Miyaga ovqat kerak. Miyani ovqati nima? Miyani ovqati dopamin. Va u dopaminni qayerdan oladi? Aynan mana shu trackerga qaraydida, "Vau, man shuncha галочка lar olibman, man молодец ekanman", deydida, siz uchun ishlab berishda davom etadi. Shuning uchun miyani ishlatmoqchimisiz, uni ovqatini vaqtida berib turishingiz kerak. Mana shu tracker of habitsni обязательно yuriting, dalilni, va bu narsa siz o'zingiz uchun ham rosa foydali. Tetiklashtirib turadi. Qaragin, mana bu галочка olishimiz kerak bugun, shuning uchun bajarmasak bo'lmaydi, x yarashmaydi bizani trackerimizga degan miyangizda baribir все-таки fikr, установка bo'ladi. Обязательно tracker of habitsni bugundan boshlang, ya'ni o'sha bloknotda qilishligingiz mumkin. Har bitta yangi odatni track qilib borsangiz bo'ladi, галочка va xlar bilan. Галочка lar ko'paygani bilan intizomingiz ham kuchayadi. Chunki endi sizda gap emas, balkim o'sha isbot bor, boya aytib o'tgandek, miya ko'rib bu narsani maza qiladi. Oltinchi muhim bosqich: do'st topish. Bilaman, atrofingizda maqsadi va orzulari sizga o'xshagan insonlar ko'p. O'shalarni olib shu videoni ko'rsating yoki o'zingiz tushuntiring va birgalikda bitta Telegram kanal ochinglar. Aynan o'sha kanalda, deylik, maqsad qo'yib qo'yinglar tepasida. Mana fokus bor-ku, deylik, IELTS bo'lishligi mumkin, sport bo'lishligi mumkin, farqi yo'q. Va har kuni quyidagicha vazifa. Har kuni biz birgalikda mana shu maqsad sari harakat qilishimiz kerak va kim qaysi kunda shug'ullanmay qolsa, aynan o'sha odam boshqasiga 50 ming so'm tashlab beradi. Hech qanaqa bahonalar o'tmaydi. Kuchugim tug'di, erga tegdim, umuman farqi yo'q. 50 ming so'm прям kechib yuboring o'shanda, o'sha puldan. Chunki agar sizni hech kim kuzatmasa, agar siz qanaqadir shtraf to'lamasangiz, miya u narsani jiddiy qabul qilmaydi. Shuningdek, mana kun davomida dalillarni o'sha kanalga yuklab boraveringlar. Bu narsa o'zingiz uchun ham, do'stingiz uchun ham rosa qiziqarli progress вообще jarayoni bo'ladi. Uni keyin mana shu maqsadga erishdinglar, keyin qayta ko'rib maza qilasizlar mana shu kanalni. Shuning uchun обязательно mana shunaqa maqsad kanal yuriting do'stingiz bilan va bir-birovlarni accountable ushlaylar. Mana shunaqa do'stim bor. Ismi Michael. Ishonasizlarmi yoki yo'qmi? Telegram blogimga, deylik, обед gacha post qilmaydigan bo'lsam agar yoki oqshomgacha post qilmaydigan bo'lsam agar, menga yozadi. "Ne post qilmayapsan?" deb. И bilasizmi, mana shu paytda va shu vaqtini ajratib menga yozyapti, menga eslatyapti deb insof qiynalgandan ham yozishga majbur bo'laman-da, vijdon qiynalgandan. Shu uchun ham albatta sizga mana shunaqa sherik kerak. Yettinchi bosqich: 5 soniyalik trigger. Critical bosqich, bolalar. Mana shu narsa hal qilib beradi. Natijaga chiqasizmi bu tizimdan yoki yo'q. Chunki siz hozir videoni ko'rdingiz, da zo'r bosqichda ekan, gap bo'lishi mumkin emas Ibragim Mansurovga deyishingiz mumkin. И darrov yana Telegram kanaliga cho'kib ketasizda, eski hammom, eski tos bo'lib ketishligi mumkin. A biz bu narsani xohlamaymiz, to'g'rimi? Tizimni bugundan, aynan hozirdan boshlab hayotimizga tatbiq qilishni boshlashimiz kerak. Ishoning, 5 daqiqa ham ketmaydi. 5 soniya vaqtingizni oladi xolos. Telefoningizni o'chirasiz, qog'ozga yozasiz qadamlarni. Birinchi qadam. Nima qilaman hozir men videoni ko'rib bo'lib? Ketdik. Sherik topishingiz mumkin. Umuman farqi yo'q. Elitani qolib ketayotgan vazifalarni qog'ozga yozaman. Farqi yo'q. Mana 5 soniya vaqtingizni ajratingda va miya tushunsin. Tizimni hayotga tatbiq qilish boshlandi degan narsa anglash miyada paydo bo'lsin. Bu bizda oxirgi yakunlovchi bosqich bo'ladi va mana shunaqa qilib siz 5 soniyada mana bu tizimni boshlaydigan bo'lsangiz, u yog'i sekin-sekin ketaveradi. Hattoki mana shu birinchi kichkina qadamni tashlaganingizda kayfiyatingiz o'zgarishiga garantiya beraman. Albatta qilib ko'ring. Endi xulosa qiladigan bo'lsak, nimalarni o'rgandik? Birinchisi, xulqni o'zgartirish bu ko'nikma ekanligini o'rgandik. Intizom bilan hech kim onani qornidan tushmaskan. U narsani biz o'zimizda ingliz tilini qanaqa o'rgansak, xuddi o'shanaqa shakllantirar ekanmiz ko'nikma sifatida. U ko'nikmani shakllantirish uchun esa bizda 7 ta tayyor bosqich bor. Birinchisi miyani tozalashdan boshlanadi, so'ng to'g'ri maqsad qo'yib, fokusni tanlab, o'sha sari sekin-sekin qadam tashlashgacha ekan. Обязательно bu videoni o'rtoqlaringizga jo'nating va men bu yoqda bilaman, ko'pchilik ingliz tilini o'rganyapti va aynan bugungi fokus maqsadi speakingni oshirish bo'ladigan bo'lsa, mana bu videomni sizga ko'rishni maslahat beraman. Aynan mana shuni ichida uy sharoitida kuniga 10-15 daqiqadan sarflab bo'lsa ham speakingingizni oshirish uchun, mustaqil ravishda oshirish uchun barcha texnikalarni o'rgatganman shu video oxirida. Shuningdek, mani Telegram kanalim bor, Ibragim Mansurov blog, uni o'zingiz qidirsangiz ham bo'ladi. Biz description boxda linkini ham qoldirib qo'yamiz. Aynan o'sha kanalimga o'tib olsangiz agar, u yoqda ham speaking bo'yicha tekin darslar, qadalgan xabarda esa agar aksentni to'g'irlash bo'yicha juda ham bir golden dars bor, pullik kursimni ichidan. Pronunciationni. American qilish bo'yicha. Uni ham ko'rsangiz bo'ladi. Hozircha shunaqa gaplar. O'ylaymanki, bu video sizlarga foydali bo'ldi va biror kun mani ko'chada ko'rib qolganingizda, Ibragim Mansurov o'sha payti rostdan ham intizom bilan qiynalardim, lekin endi hayotim umuman boshqacha bo'lib ketdi, 180 gradusga o'zgardi, deb aytishingiz nasib qilsin. Toshkent, O'zbekiston va dunyo sarhadlarida ko'rishguncha charchamanglar.